O'g'rilik jinoyatini sodir etganlar bu yo'lning turli shakl va usullarini tanlashadi. Ayrimlari xufiyona, ba'zilari esa ochiq-oshkora buni amalga oshirishadi. Toshkentda bir necha avtomobillar oynalarini sindirib, moddiy boyliklarni o'marib ketayotgan shaxslar qo'lga olindi. Poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida muqaddam bir necha bor jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan sudlangan Ravshan ismli shaxsning jinoiy harakatlariga chek qo'yildi. Qilgan qilmishiga jazo olib, yana jinoyat yo'liga kirgan Ravshan g'araz niyatini amalga oshirish maqsadida tungi vaqtni tanlaydi. Shu tariqa go'yo ko'zdan nari deb bilgan avtomashinalarning yon oynalarini g'ayrioddiy yo'l bilan sindirib, avtoulov egalarining shaxsiy buyumlariga ko'z olaytiradi. Natijada 5 nafar jabrlanuvchining umumiy 12 million 450 ming so'm miqdordagi pul va uyali aloqa vositalarini o'g'irlik yo'li bilan qo'lga kiritib, o'z shaxsiy ehtiyojlari uchun sarflab yuboradi. Kunduzi bilan dam olib, kech payt hamma uxlaganda o'sha mana chiqardim. Premyerni o'sha 1, 2, 3, 4 gacha kechqurun mehmonlar bo'lardi. Barmoq izlarim qolmasin deb, yo shaxsiy ma'lumotlarim olindi deb, bir chatda kiyib, men ishni qilardim. Qing'ir yo'lni xumor qilgan Ravshan yana ancha yillarini qamoq panjaralari ortida o'taydigan bo'ldi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchiga nisbatan qamoq olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli yurtdoshlar, eslatib o'tamiz, o'g'irlik jinoyatini sodir etgan shaxslarga nisbatan qonunchilikda 15 yilgacha ozodlikdan mahrum etish tarzidagi jazo chorasi muqarrar.